Walmartga kirdim. Hamma narsa qulflarda turibdi. Mana ko'rib turgan narsalaringiz oddiy narsalar, $5, $3, $12 narsalar hammasi qulfda. Mana bu yoqqa kelamiz, bu narsalar hammasi qulfda. Bir $5-10 narsani ham ola olmaysiz. $8, $6 hamma narsalar qulflarda turibdi. Bu yerda juda bir katta muammo bor. Muammo nimaligini men sizga hozir aytib beraman. Mana bu yerda endi kulishlar hammasi qulfda turibdi. Mana bular bu $7, mana bular $6. Hamma narsa qulfda turibdi. Endi muammo nimada deysiz? Tasavvur qiling, menga bir $6 bitta kulish bu yerdan kerak. Keyin birinchidan hech kim buni yordam qiladigan odamni o'zini topolmayman. Odamni topdim deylik, qidirdim, bordim ko'chaning magazinning nariga tarafidan yarim kilometrga borib bitta odamni yarim soat qidirib topib keldim bu yerga. Qidirib topib kelgandan keyin ochadi. Ochishdan oldin mendan so'raydi nima kerak. Men qayerdan bilaman nima kerakligini? Ko'ray, qaysi kulishlar orqasini o'qib ko'rishim kerak yoki bir ekzemplyar olib kelma bolti tiqib ko'rishim kerak, sig'adimi yo'qmi ko'rishim kerak. Shunga ham chidamaydi. Mayli. O'tgan safar shunday bo'ldi. Endi keyin mayli bir balo qilib oldik deylik. O'sha kulishni olgandan keyin nima qilishimiz kerak? O'sha kulishni olgandan keyin birdaniga yana men boshqa yoqqa borib bir korobka ham olishim kerak anomga. Keyin u yoqdan borib sut sotib olishim kerak. Endi tasavvur qiling, menga telefon kerak. Telefonda korobkasi kerak bir $10 narsa. U ham magazinning nariga tarafida joylashgan. Uni borib olish uchun bordim, u yerda yana yarim soat kutib, avval buni to'lashim kerak. Buni o'zi meni magazinda oldiga olib borib, kassirga olib borib to'latib, keyin qaytib kelib, men o'sha $5 narsani yana magazinning nariyog'iga borib yarim kilometr orqamda yurishi kerak bu odam. Endi olib borib shuni to'lab, qaytib resetlari bilan olib, endi telefonga korobka olish uchun yana bir joyga borishim kerak. Nariga magazin nariga tarafiga. Nariga tarafidan borganimdan keyin menga yana endi anovda olishim kerak. O'sha yana uni ham ko'rish uchun uni ochishim kerak. Nima kerakligini aytishib, qaysi kerakligini aytishib kerak. Telefonimga sig'adimi yo'qmi Xudo biladi, qanday qiladi. U bir bola, uni ham mayli oldingizdagi, uni yana olib borib to'lashim kerak. O'zim bilan olib yura olmayman. Uni magazin borib to'lashimdan oldin orqamda borib o'zi bilan birga to'lattirib olib ketishi kerak meni. Keyin ana uni telefonda korobkasini yana u ham $8 narsa magazinda oldiga boraman, birga boradi, ushlab turadi, qo'limni to'latib, undan keyin endi yana bir narsa oladigan bo'lsam, yana shu ahvol 10 ta narsa uchun 10 marta bir kun vaqt o'tib ketadi. Keyin oxirida borib o'zimga sut-put biron narsa non-pon kerak bo'lsa, ular ochiqda turibdi, uni olib to'lab ketishim kerak. Mana shu ahvol hozir. Bir narsa sotib olish uchun bir kun vaqtingiz ketadi. Bir ikkita narsa kerak bo'lsa, tamom, bir ikkita shurub, gayka, bir ikkita kulish kerak, bir $5-6 bir ikkita narsa kerak, tamom. Menga bir kun vaqt ketadi hammasini sotib olish uchun.